Elektr toki nima? Elektr toki o'tkazgichdagi erkin elektronlarning bir tomonga tartibli harakati. Simulyatordan ham, animatsiyadan ko'rsak ham bo'ladi. Hop, tok kuchi esa o'tkazgich ko'ndalang kesim yuzasidan o'sha birlik vaqt ichida birlik zaryadni yoqib o'tishi tok kuchi deyiladi va u amperda o'lchanadi. Amper, birlik amper. Uni o'lchash qurilmasi asbobi ampermetr va u tarmoqqa ketma-ket ulanadi. 1 amper bu 1 soniyada 1 kulon zaryad o'tishi, ya'ni 6,24 10 darajasi 18 ta elektronning oqib o'tishiga tengdir. Kuchlanish bu ikkita nuqta orasidagi potensiallar farqi va yana bir ta'rifi birlik, ya'ni nuqtaviy zaryadni bir nuqtadan ikkinchi nuqtaga ko'chirishda bajarilgan ishga aytiladi. Mana bu yerda aytilgan, mana 1 volt 1 kulon zaryadni ko'chirish uchun 1 joul ish bajarilishiga sarflanadi. Uni o'lchash asbobi voltmetr va ulanishi tarmoqqa parallel ulanadi. Hop, Ohm qonuni bilamiz, tok kuchlanishga to'g'ri proporsional, qarshilikka esa teskari proporsional. 1827-yilda Ohm buni Georg Ohm kashf etgan. Hop, animatsiyadan ko'rsak bo'ladi. Mana agar R'ning qiymati 10 ohm bo'lganda bizda 6 volt kuchlanishga 0,6 amper kuchi to'g'ri keladi va to'g'ri chiziqli bo'lib o'zgarib boradi. Masalan, 50 ohm bo'lganda mana 6 da 0,12 amper, 24 volt bo'lganda 0,48 amperga to'g'ri kelyapti. Hop, joule lens bu o'tkazgichdan tok oqqanda ajralib chiqadigan issiqlik miqdorini aniqlagan. Joule va lenslar bir-biridan mustaqil, ya'ni bir-biridan bexabar, buni aniqlashgan. Bunda I kvadrat RT, quvvatang I kvadrat RT bo'ladi. Ko'rishimiz mumkin. Masalan, aytaylik 5 amper tokni 10 ohm bo'lganda 5 amper tok oqqanda ko'ndalang kesimidan, ya'ni o'tkazgichimizda bizda 1 soniyada 250 vatt quvvat bo'ladi va ajralib chiqadigan issiqlik miqdori 60 soniyada 1 daqiqada 15,000 joulga teng bo'lar ekan. Tokni oshirganimiz sari u kvadratik tarzda oshib boradi. Ko'rishimiz mumkin. Hop. Agar kuchlanishimiz 10 volt, qarshiligimiz 10 ohm va vaqtimiz 10 sekund bo'lganda bizda tok kuchi 1 amperni, quvvatimiz 10 vattni, zaryadimiz 10 kulonni va issiqlik miqdorimiz 100 joulni tashkil etar ekan. Agar kuchlanishimiz oshgan sari ko'ryapmiz, mana animatsiyada elektronlarimiz tezligi tezlashyapti. Oshirganimiz sari tezligi o'zgarib boradi. Hop, videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing, do'stlarga yuborib qo'ying. Keyingi videomiz nima haqida bo'lishini izohlarda yozib qoldiring. Barchaga rahmat.